Mamaraximga davramizga ko'rk berib xirom aylagan xonadon ahli, xonadon sohibi sohibalariga minnatdorchilik bildiramiz. Xudo xohlasa, bugungi to'yimizda boshlangan bayramona ruh, ko'tarinki kayfiyat to'yimizni eng so'nggi daqiqalariga qadar sizni bizni tark etmaydi degan umiddamiz. Agar azizlar, aytar bo'lsak, g'animatdir bu kunlar, ketsin dildan tugunlar, o'qimayman afsunlar, tilak ayting bu onlar. Yuzi oydek gulg'unlar, qaddi bo'yi durgunlar, yor ishqida majnunlar, porlab ko'zda uchqunlar, shodon o'tsin oy kunlar, bog'laringga hech qachon yo'l olmasin quzg'unlar. Bo'lib sog'i salomat, topib davlat daromad, barchangizga tilaydi Azamat. Sog' bo'linglar hamma vaqt, og'rimasin tani jon, doim bo'lingiz omon. Bilsangiz, ey qadrdon, hayot katta imtihon. Ana shu pasti baland yo'llarda, sahrolarda, cho'llarda, shamollarda, sellarda, vatandan yo'q ellarda, issiq sovuq kunlarda quvvat bo'lsin bellarda, qizlarda, bolalarda, kampirlarda, chollarda.